alaykum hammaga. Bugun men Kuala-Lumpurdagi o'zbegim, yana bir o'zbek Asiya restoraniga ketyapman do'stlar. Bu yerda sizlarga o'zbek milliy taomlarini va u yerda qanday borishning yo'llarigacha ko'rsatib o'taman. O'zbekistondan kelgan mehmonlar bemalol o'sha o'zbegim Asiya restoraniga borishingiz mumkin. Bu yerda hamma o'zbek milliy taomlari hamda Yevropa va Malayziya taomlari ham bor. Do'stlar, o'zbek Asiya restoraniga kelish uchun mana shu KCC boya ko'rsatganim va mana bu Public bankdan mana shunday yonidan kelasizlar. Kelganlaringizda mana shuni to'g'rida. Yuringlar. Mana shu Public bankdan mana shuni to'g'ri kelamiz. Mana O'zbek Asiya restoranimiz. Bu yerda hamma ovqatlarni topsanglar bo'ladi. Medaviklari ham bor, Napoleonlari ham bor. Patir, non, samsalar. Assalomu alaykum do'stlar, assalomu alaykum. Hammaga men O'zbekistonning O'zbek Asiya restoraniga keldim. Ular egalari o'zbek namanganlik bo'lib Asiya restoran Central Asia ismi Kuala-Lumpurda bo'yi sizlarga aytgan KCCda mana shunday kelinadi. Ishlari zo'r, egasi ham judayam yaxshi inson do'stlar. Bemalol kelishinglar bo'ladi. Narxlari ham yaxshi. Judayam yaxshi narxlarda. O'zlari ham judayam yaxshi egasi. Restoranda hozir ishlab o'tgan. Mana bizning ovqatimiz keldi. Shashliklar mana. Hech men shashlik sog'inmayman O'zbekistonda, chunki O'zbekistonimizda shashliklari bor mana, o'rtoqlar. Любой osh deysizlarmi, hamma ovqatlarimiz bor. Mana O'zbekistonimizda ayollar kelishdi. Mehmonlar ko'p. Malayziya yoqdimi? Xolalilar, yoqdimi? Yaxshimikan? Issiqmasmi? Malayziya yoqdimi? Zo'rmi? Qaranglar, hijobni menikida qilib ekan o'zbekcha. Welcome to Malaysia. Hi. Good, sounds good. Thank you. Hi Adi, tabriklayman. You finish university, college? Yeah. Oh. Good. I going, you also go my wife.
bola chalar. Seafood dah. Sotong. Sotong. Sotong bolalar ekan. Ini Malayziyada sotong deyiladi. Va mana shunaqa tayyor soplar sotiladi. Ichida muzlari bilan mevalardan tayyorlangan. Napoleon to'rtga o'xshagan, to'rt ustiga shilova qo'yilgan. Shoqali, ulug'likali, diniy va shikolatli. Kunafali,